1 yosh 2 oylik bemorimizda siydik tosh kasalligi, o'ng buyrak toshlari tashxisi bilan amaliyotni boshladik. UZI yordamida pastki kosachasini punksiya qilish bosqichini boshladik. Kosachani punksiya qilganimizda belgisi ichidan siydik olindi. Endigi navbat kontrast modda yuborib tekshirib ko'ramiz yana bir marta. Nefroskopiya bosqichida toshchalarimizni aniqladik. Bu toshchalar ko'rinishidan ikkilamchi toshga o'xshab turibdi. Siydik nayidan kontrast yuborib ko'rganimizda ko'ryapmizki, yuqorida pleuretral segmentda muammo borligini ko'rdik va bu muammo buyuragimizni jomini hamda kosachalarida kengayishlar keltirib chiqarganligini ko'rdik va buni natijasida tosh paydo bo'layotganligini tashxisladik. Toshlarini olib tashlash hamda aynan shu buyuragimizni siydik nayiga stentlash amaliyotini bajardik. Xudo shifo bersin. Amaliyotimizni yakunladik. Hammalaringga rahmat.